Assalomu alaykum. Xabar 24 kanali o'z ishini boshladi. Kanalimizda birinchi bo'lsangiz, podpisatsiya va qo'ng'iroqchani bosib qo'yishni unutmang. Bugun dasturimizda Putin va Merkel o'rtasida 3 soat davom etgan muzokaralar yakunlandi. Qirg'izistonning yana bir sobiq prezidenti Qumtor bo'yicha so'roq qilinishi mumkin. Vazir Abduqodir Toshqulov prezident majlisida uxlab o'tirganmidi? Shavkat Mirziyoyev: "UzAuto Motors hech qachon xalq manfaati uchun xizmat qilmagani ta'kidlandi." Toshkentga yangi metro vagonlari olib kelinmoqda. Endi esa shu va boshqa xabarlar tafsiloti bilan batafsil Xabar 24 kanalda kuzatib borishingiz mumkin. Putin va Merkel o'rtasida 3 soat davom etgan muzokaralar yakunlandi. Undagi eng asosiy masalalar. Germaniya kansleri Angela Merkel muzokaralar o'tkazish uchun Moskvaga yetib keldi. Uni Vladimir Putin Guten Tag deya gullar bilan kutib oldi. O'z navbatida Merkel Dobrый день jumlasi bilan ta'zim qildi. Rossiya prezidenti Vladimir Putin va Germaniya kansleri Angela Merkel bugun Moskvada muzokara o'tkazadi. Bu ularning koronavirus pandemiyasi boshlanganidan buyon birinchi yuzma-yuz uchrashuvi bo'ladi. Kreml matbuot xizmatining xabar berishicha, ular turli sohalarda ikki tomonlama hamkorlikning holati va rivojlanish istiqbollari, shuningdek bir qator dolzarb xalqaro va mintaqaviy muammolarni muhokama qiladi. Rossiyaning Germaniyadagi elchisi Sergey Nechayevning aytishicha, uchrashuv har doimgidek ajoyib tarzda o'tgan. Uchrashuvdan so'ng tomonlar jurnalistlar savollariga javob berdi. Quyidagi Putinning javoblarini taqdim etamiz. Afg'oniston mavzusi bugungi muzokaralarning ustuvor mavzusi bo'ldi. Eng muhimi boshqa mamlakatlarda Afg'onistondan qochoq ko'rinishda terrorchilar suqilib kirishining oldini olish. Merkel Belarus mavzusini tilga oldi. Belarusdagi vaziyat tashqi aralashuvlarsiz hal etilishi zarur. Navalniy siyosiy faoliyati uchun emas, qonunbuzarligi sababli javobgarlikka tortilgan. O'z qilmishlarini siyosiy faoliyat ortiga yashirish hech kimga yarashmaydi. Korrupsiyaga qarshi kurash albatta juda muhim, ammo bunday siyosiy kurash vositasi sifatida foydalanmas kerak. Rossiya Angela Merkeldan Minsk kelishuvlari doirasidagi o'z majburiyatlarini bajarish uchun Kiyevga ta'sir o'tkazishini so'raydi. AQShning Afg'onistondagi operatsiyasini muvaffaqiyatli deb bo'lmaydi. Rossiya Federatsiyasi va Germaniya Federativ Respublikasi yadro kelishuvi borasidagi harakatlar davom etishiga umid bildirdi. Shimoliy oqim 2 ning qurilish ishlari yakunlanmoqda. Dengiz ostidan o'tadigan 15 kilometr qoldi xolos. Biz Merkelni ishontirib aytamizki, Rossiya Ukrainaga gaz tranziti masalasidagi majburiyatlarini kansler lavozimini tark etganidan so'ng ham bajarishda davom etadi. Rossiya 2024 yildan so'ng ham Ukrainaga gaz yetkazib berishga tayyor, ammo ular qancha sotib olmoqchiligini bilishimiz kerak. Ukraina orqali gaz tranziti shartnomaga va GTSlarning holatiga bog'liq. Shimoliy oqim 2 bo'yicha tranzit xarajatlari Ukraina hududi orqali yetkazib berishdan karrasiga arzonroq. Qirg'izistonning yana bir sobiq prezidenti Qumtor bo'yicha so'roq qilinishi mumkin. Qirg'iziston bosh vaziri apparati sobiq rahbari hamda Asqar Akayevning sobiq safdoshi Bekbolot Talgarbekov agar biror narsa yuz bersa, qochqindagi sobiq prezident Qurmanbek Bakiyevni Qirg'izistonga olib kelishga tayyor. Bu haqda AK Press xabar bermoqda. Bu mening shaxsiy fikrim. Men ommaviy axborot vositalari orqali prezident Sadir Japarovga taklif qilyapman. Umid qilamanki, u buni o'qiydi va munosabat bildiradi. Men u bilan bu haqda gaplashmadim. Shunday ekan, kutamiz, dedi u. Talgarbekov, Bakiyev ham Akayev singari so'roq qilinishi kerakligi ta'kidlangan. Avvalroq Asqar Akayev bilan qirg'iz xalqini birlashtirish, tinchlik va totuvlikka chaqirish maqsadida muzokaralar olib borildi. Agar mamlakat rahbariyati birlashmoqchi bo'lsa, Bakiyevni ham olib kelish kerak. Uni Qumtor bo'yicha so'roq qilish kerak deb hisoblayman. U xuddi Akayev singari Qumtorga aloqador. Ular shartnoma tuzishmagan, lekin ularning kelishuvlari bizning mamlakat uchun foydasiz bo'lgan. Shuning uchun ular siyosiy javobgar. Akayev buning uchun uzr so'radi, degan Talgarbekov. Talgarbekovga ko'ra, Bakiyev kelib bu kelishuvlarni kim tuzganini aytish kerak. Ijtimoiy tarmoqlarda loyihaning asosiy muallifi Alibek Japarov bo'lganini yozishyapti. Bakiyev buni tasdiqlasa yaxshi bo'lardi. Shunda jinoiy javobgarlik Akilbek Japarovga, siyosiy javobgarlik esa Bakiyevga yuklanardi. Ma'lumot o'rnida Qurmanbek Bakiyev 2005-2010 yillarda Qirg'iziston prezidenti bo'lgan. U 2010 yil 7 aprelda mamlakatni tark etgan. Mamlakat harbiy sudi 2014 yil iyul oyida sobiq prezident Qurmanbek Bakiyev, uning ukasi Janish Bakiyev va sobiq bosh vazir Donyori Usenovni 2010 yil 7 aprel voqealari ishi bo'yicha umrbod qamoq jazosiga hukm qilgan. Sud 3 ayblanuvchini Oq uy yaqinidagi maydonda namoyishchilarni ommaviy o'qqa tutishda aybdor deb topgan. Ularning uchalasi ham Qirg'izistondan tashqarida bo'lgani uchun sirtdan sudlangan. Eslatib o'tamiz, joriy yilning 2 avgust kuni 16 yil mobaynida Rossiyada yashab kelgan Akayev vatani Qirg'izistonga qaytarildi. Dastlab sobiq prezident Qumtor oltin koni bo'yicha Milliy xavfsizlik davlat qo'mitasi
idorasi tomonidan so'roq qilindi. So'ngra u davlat rahbari Sadir Japarov bilan uchrashdi. Uchrashuvdan so'ng Asqar Akayev matbuot anjumanida Qirg'iziston prezidentiga hamma narsani aytib berish imkoniyati uchun minnatdorchilik bildirgan. 8-avgust kuni esa Akayev mamlakatni tark etgan. Vazir Abduqodir Toshqulov prezident majlisida uxlab o'tirganmida. Bugun 20-avgust kuni O'zbekiston prezidenti Shavkat Mirziyoyev tadbirkorlar bilan uchrashuv o'tkazdi. Ijtimoiy tarmoqlarda esa ushbu tadbirda ishtirok etgan Oliy ta'lim vaziri Abduqodir Toshqulovning go'yoki prezident majlisida uxlab o'tirgani aks etgan fotosuratlar tarqaldi. Davlat rahbarining tadbirkorlar bilan uchrashuvida bevosita ishtirok etgan jurnalist holatga oydinlik kirituvchi videolavhani e'lon qildi. Ko'rinib turibdiki, vazir Abduqodir Toshqulov tadbirda uxlamagan, balki kerakli ko'rsatmalarni qayd etib borayotgan bo'lgan. Shavkat Mirziyoyev: "UzAuto Motors hech qachon xalq manfaati uchun xizmat qilmagani ta'kidlandi." O'zbekiston Respublikasi prezidenti Shavkat Mirziyoyev tadbirkorlar bilan muloqot davomida UzAuto Motors faoliyati haqida ham to'xtalib o'tdi, deya xabar bermoqda gazeta.uz. Davlat rahbari UzAuto Motors zavodi 35-40% zararga ishlaganini, xarajatlar davlat tomonidan qoplab kelinganligini aytdi. Biror marta mahsulotni foyda bilan ishlab chiqarmagan. Agar hozirgidek raqobat bo'lib, zavodni keng okeanga qo'yib yuborganimizda mashina soni ko'payar, ham arzon, ham raqobatdosh bo'lardi, dedi u. Zavod berilgan soliq va boshqa imtiyozlarga qaramasdan hech qachon xalq manfaati uchun xizmat qilmagani ta'kidlandi. Eksportga yuborgan mashinamizni ichki bozorga nisbatan 30-40% arzonroq qilib sotardik. Chegaradan o'tkazib qo'yar edik-da, eksport qilyapmiz deb g'o'ddayardik. U eksport emas, balo edi, dedi prezident. U 3-4 yildan so'ng raqobat muhiti shakllanishi natijasida zavod ham ish faoliyatini qayta ko'rib chiqishga to'g'ri kelishini aytdi. Toshkentga yangi metro vagonlari olib kelinmoqda. Bugun Rossiyaning Metro Vagonmash aksiyadorlik jamiyatida Toshkent metropoliteni uchun maxsus ishlab chiqarilgan 20 ta yangi vagon Toshkentga jo'natildi. Ushbu vagonlardan 5 tasi metro poyezddir. Harakat tarkibining yangi partiyasi avgust oyining oxirida mamlakatimizga yetkaziladi. Bu haqda Transport vazirligi matbuot xizmati xabar qildi. Bu esa o'z navbatida yurtimiz ahli hamda O'zbekiston Respublikasi mustaqilligining 30 yilligiga munosib tuhfa bo'lishi shubhasiz. Toshkentda Lacetti haydovchisi mast fuqaroni urib yubordi. Piyoda voqea joyida halok bo'ldi. Toshkent shahri Yunusobod tumanida Lacetti haydovchisi mast fuqaroni urib yubordi. Bu haqda everyday.uz muxbiri xabar qildi. Ma'lum bo'lishicha, hodisa 19 avgust kuni Bog'ishamol ko'chasida soat kechki 01:30 larda sodir bo'lgan. 31 yoshli haydovchi 51 yoshli belgilanmagan joydan yo'lni kesib o'tayotgan mast fuqaroni urib yuborgan. Natijada piyoda voqea joyida halok bo'lgan. Ushbu hodisa yuzasidan jinoyat kodeksining 266-moddasi 2-qismi bilan jinoyat ishi qo'zg'atilgan. Tergov davom etmoqda.